Albatta astagfirullohni iymon bilan, e'tiqod bilan juda ko'p takrorlashning fazilati bu bilan cheklanib qolmaydi. Balki astagfirulloh juda ixlos bilan aytilsa, juda ko'p narsalarga sabab bo'ladi, xayr barakaga olib boradi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda o'zining buyuk payg'ambarlaridan bo'lmiş Nuh alayhissalomning tillaridan aytadiki, "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul tustagfiru robbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a alaykum midraran va yumdidukum bi amwalin va banina va yaj'al lakum jannatin va yaj'al lakum anhara." Nuh alayhissalom aytayaptilarki, "Men qavmimga borib aytdimki, sizlar Robbingizga istig'for ayting. U zot g'affordir." Ya'ni istig'for aytganlarini gunohlarini o'ta kechuvchidir. G'afir bo'lsa kechuvchi bo'ladi. G'affor bo'lsa o'ta kechuvchi. Juda ko'p kechuvchi bo'ladi. Undan keyin sizlarga osmondan baraka yomg'irlarini yog'dirur. Mol, bola chaqa bilan madad berur. Sizlarga bog' rog'larni berur, anhorlarni berur, deyaptilar. Kitoblarimizda rivoyat qilindilarki, bir gapda Hazrati Umarni oldiga kelib, bir qavm shikoyat qildi. Bizda quruqchilik bo'lib, yomg'ir yog'may qo'ydi. Bir maslahat bering, nima qilaylik, desalar, istig'for aytinglar debdilar. O qavm ketib, yana boshqa qavm kelib, marhabo. Bizda mol-mulk kamayib, kambag'alchilik ko'payib ketdi. Hamma faqir qaro bo'lib ketdi. Nima qilaylik desa, istig'for aytinglar debdilar. Yana bir qavm kelib, bizda odamlar befarzandligi ko'payib ketdi. Odamlar oila quryapti, farzandi bo'lmayapti. Nima qilaylik desa, istig'for aytinglar. Yana bir qavm kelib, bizda meva chevalar qirg'in barot olib ketdi, mevachilik yo'qolib ketyapti, nima qilaylik desa, istig'for aytinglar. Yana bir qavm kelib, bizni anhorlarimizda suv qolmadi, nima qilaylik desa, istig'for aytinglar dedilar. O'tirganlar hayron qolishibdi. Turli qavm kelib, turli shikoyatni qilyapti. Bittasi qurg'oqchilik, yomg'ir yo'g'idan shikoyat qilyapti, unga ham istig'for ayting deydi. Bittasi kambag'alchilikdan, moli puli yo'qlikdan shikoyat qilyapti, unga ham istig'for ayting deydi. Yana bir qavm kelib, befarzandlikdan shikoyat qilyapti, unga ham istig'for ayting deydi. Yana bir qavm kelib, meva chevalarini yo'q bo'lib ketganidan shikoyat qilyapti, uni tuzatish uchun nima qilaylik desa, istig'for ayting deyapti. Yana bir qavm kelib, anhorlarda suv qolmaganini shikoyatini qilsa, ularga ham istig'for ayting deyapti. Shuni Hazrat Umarga aytishdi. Ey mo'minlarning amiri, sizning huzuringizga turli qavmlar kelib, turli shikoyatlarni qildilar. Siz faqat istig'for aytding, dedingiz xolos. Buni qanday tushunamiz? Desa, haligi yuqoridagi oyatni o'qiganlar. Alloh Qur'onda sanadib qo'yibdi. Istig'for aytinglar, Alloh sizlarga osmonni baraka yomg'iri qilib yog'diradi. Sizlarga mol bilan bola chaqa bilan madad beradi. Sizlarga meva chevalarni serob qilib qo'yadi. Anhorlaringizni suvga to'ldirib qo'yadi. Demak, siz bilan biz o'sha mashoyixlarimizni tavsiyalariga binoan sidqidirdan doim istig'for aytib yursak, mana shu oyatni va'dasiga binoan haligi narsalarni hammasini elimizga, yurtimizga Alloh taolo serob qilib qo'yar ekan. Ana bu rizq so'rash, farzand so'rash, tinchlik, omonlik, obodonlik, xayr baraka so'rashni eng oson yo'li ekan. Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh deb yurish. Endi bundan ham yuqori nuqta. Uncha-muncha odam xayoliga kelmaydigan bir nuqta. Istig'forni gunohi bor yoki hojati bor odam aytadimi? Boshqalar aytmaydimi?
Ana savol. Gunohi bor, istig'for aytsa, mag'firat so'rasa, gunohi yuvilar ekan. Hojatman hojatini so'rab, niyat qilib istig'for aytsa, hojati chiqar ekan. Alloh bir odamni itoatda qilib qo'yibdi. Yaxshi yuribdi. Hamma yog'i serob. İstihbar aytmaydimi? Yo'q, aytadi. Aytadi. Mana hozir domlamiz farz namozini o'qib salom berishi bilan astagfirulloh, astagfirulloh, astagfirulloh dedilar. To'g'rimi? Odatda biz o'rganganmiz, gunoh ish qilib qo'ysa astagfirulloh deydi. Lekin bu kishi savob ish qildi. Farz namozini shuncha qavmga imom bo'lib o'qidilar. Allohga eng yaqin me'rojda turdilar. Başını secdeye koyup Allah'ın en yakın bandası bulup durup farzını ada etip durup çünkü kavimge imam bulup durup başını kötarıp salam verişi bilen üç mertte estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah diyordu. Ne demek? Hani o şey Allah'a yakın bugün deyip aytiladı. Allah'ın erkenini kılıp Allah'a yakın buladığın amelge müyesser bugün de insanın kumru boşaçıp kalışı var. Bacarıp koydu mu degan holatga o'tib qolishi bor. Shundan saqlanish uchun astagfirullah deydi. Ko'rdingizmi? Eng yaqin Allohga eng yaqin holatda bo'lib turib ham yana istig'for aytiladi. Chunki har qancha qilsak Allohning oldida bizni qilganimiz oz. Qilib qo'ydigu deyishga haqqimiz yo'q. Nuqsoni bo'lgan bo'lsa kechirgin astagfirullah. Ko'nimga bir narsa kelgan bo'lsin kechirgin astagfirullah. Yana bundan ko'ra yaxshiroq bo'lishiga o'zing sazovor qilgin astagfirulloh. Shuning uchun mana namozdan keyin doim Rasuli akram alayhisolatu vasallam o'zlari astagfirullohni aytganlar, shu sunnat bo'lib qolgan. Biz jamoat bilan o'qisak ham, yolg'iz o'qisak ham, salom berish bilan qaysi namozni o'qisak, albatta astagfirullohni uch marta aytamiz. Yana yuqori pog'ona. Yuqori pog'ona shuki Allohning eng mahbub bandasi Rasuli akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam. Alloh taolo Qur'oni Karimda u kishini avvalgi va oxirgi gunohlari kechirilganligi, maqomi mahmudga sazovorliklari hammasini aytib qo'ygan. Lekin u zot nima deydilar? Nima deydilar sizni? Allohga istig'for aytinglar. Men har kuni 100 marta Allohga istig'for aytaman deydi. Bitta begunoh odam bo'lsa, zot bo'lsa, payg'ambar alayhisolatu vasallam ma'sum. Lekin shu zot ham kamida har kuni niyat bilan 100 marta istig'forni aytar ekanlar. Mana shu haqiqatlarni biz yaxshi bilishimiz kerak. Yaxshi o'zlashtirishimiz kerak. Ana bekorchi gaplardan, g'iyvatdan, chaqimchilikdan, behuda, har xil besavob narsalardan ko'ra Oh.